Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlarimiz, YouTube ahli. Mana 2017-yil Matizimiz, краска si bor, balon holatlar yangi qo'yilgan, пачка, motorlar noldan qilingan, motor qismida ayb yo'q. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqingizlar. Gaplashamiz. Выкуп ga variantlar bor. 12 oy, 15 oy, 24 oygacha. Metani bor. Mana holatlari. Kimgadir qiziqarli, metanimiz propani bor, metan devordik, uzr, propani bor. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqingizlar. Выкуп ga variantlar bor. Выкуп ga boshdan 10 million pul bilan o'zimizdan выкуп ga chiqa, xohlasangiz, bank qilib bersangiz ham bo'laveradi. Mashina yaxshi holatda, bitta ikkita kamchiligi bor, buni ham unday страшный kamchilik yo'q, bir 100 000, 150 000, 200 000lik kamchiligi bordir, lekin bunday motor, коробка, to'rtta balon holatlarda kamchilik bitta ham yo'q. Fara mara hammasi yangi, чехол chalar yaxshi qo'yilgan. Kimgadir qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqingizlar, gaplashamiz. Bu ham xuddi shunday 12, 15, 24 oyga выкуп ga chiqadi o'zimizdan. Xohlasanglar, bank qilib olsanglar ham bo'ladi. Telefon raqamlarini qoldiramiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin, layk bosib qo'yingizlar, layk bosgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Hammani uyiga sog'lik, salomatlik, ishlaringizga omad qadr bo'lsanglar ham sog' bo'lingizlar, akalar.